Bugün sizlerge toxtalib o'tib iltimos qilmoqchi bo'lgan işimiz oxirgi paytlarda ogohlikka da'vat qilyapmiz. Hushyor bo'linglar. Har bir narsadan voqif bo'lib turinglar. Bir narsani bilsanglar, o'sha bilgan narsalarni odamlarga haqiqatini yetkizinglar deb ko'p gapiramiz. Davrimiz ogohlikka talab qiladi. Shulardan bittasi Arosat degan kinoni ko'rgansizlar. Arosat degan kino o'zbek kino ustalari ishlagan murtad bir ayol bilan erini hayoti to'g'risida hikoya qiladi. Murtad degan so'zning ma'nosi, ya'ni qaytgan odam, chekingan odam degan ma'noni beradi. Bitta so'z bilan aytganda dinidan qaytgan. İslam ota buvasi avaylab asragan, ko'zini qorachig'iday saqlab e'tiqod qilib kelgan islomdan qaytib o'zga dinlarga kirib ketish, pul evaziga, mol evaziga, dunyo evaziga iymonini sotish, dinini sotib o'zini dinidan yuz o'girgan odamga murtad deyiladi. O'sha kinoda ko'rgansizlar. Bir murtad ayol qattiq bir o'lim topgandan keyin qabristonga ko'mishga ijozat bo'lmadi. Sarson bo'ldi, u qabristondan bu qabristonga oborgan paytlar bo'ldi. Imom janoza o'qimayman degan payt bo'ldi. Oxiri qabristonga oborib go'rga ko'mganlaridan keyin o'ligini xor bo'lganini ko'rsatdi. Go'rdan bo'rilar o'ligini sudrab olib chiqib chaynaganlarini ko'rsatdi. Xuddi shunga o'xshagan voqea 28 avgust kuni bizning masjidimizda ham bo'lib o'tibdi. Men safarda edim, xizmat safarida Urgutga safarga ketgan paytimiz peshin namozida shotga janoza bo'lgan. Bu janozani olib kelgan bu mayit bo'lgan ayol mahallamizda tug'ilgan qiz ekanlar. Taqdiri taqazosi, falayni gardishi bilan Dombrovat mahallasiga kelin bo'lib tushgan ekanlar. Arovskiy degan tibbiyot hamshiralarini tayyorlaydigan o'quv yurtida ilm olib hamshira bo'lgan ekanlar. Stomatologiya sohasida yaxshi mutaxassis bo'lganlar. Avvalo ota-onasiga Alloh sabr bersin. Murtad bo'ladimi, kofir bo'ladimi, lekin ota-ona musulmon, musulmon odamlarning farzandi bo'lgan. Shu qizi ko'krak saratonidan kasallanib, o'zini o'sha dindosh murtad bo'lgan odamlar yordam qilib, pul yig'ib Koreyalarga borib, 1-2 marotaba jarrohlik amaliyotini o'tkazgan ekanlar, foydasi bo'lmagan. Kasal o'zini ta'sirini ko'rsatib, butun badanga yoyilib ketgandan keyin navbatdagi jarrohlik amaliyotini o'tkazaman deb Koreyaga ketayotganda samolyotning ichida o'lgan. Samolyotda o'lgandan keyin endi murtadni kasofati bor. O'zini yo'nalishini Koreyaga ketayotgan samolyot o'zgartirib, qaytadan Toshkentga kelib qo'ngan. Uning ichida qancha yo'lovchilar bor, qancha yo'lovchilarning maqsadi bor. Kutvaladigan kutvaluvchilar bor, hamma narsa yo'qqa chiqqan. Kelgandan keyin u odamlarni joylashtirilgan, vaqtincha samolyot 3 kunga qadar mehmonxonalarga joylashtirilgan. O'ligini olib kerakli joylarga olib ketilgan. Olib ketilgandan keyin eri murtad, dindan qaytgan. O'zi murtad. Tuqqan farzandlarini ham o'zini diniga da'vat qilib shu yo'lga olib kirgan, islomdan qaytgan. Dombrovat mahallasi yaxshi bilar ekan bu oilani. Bu masjidni imomlari murtadligini bilgan, janozangni ko'tar, biz o'qimaymiz. Bu murtad. Imomni janozani o'qimaslikka haqqi bor. Murtad odam, ya'ni gunoh kabira, og'ir gunoh. Yuvilmaydi. Kafanlanmaydi, janozasi o'qilmaydi. Oxirida bizning mahallamizga olib kelishadi. Peshin namoziga janoza tayin bo'ladi. Endi o'lik sarson bo'lgan payt eri ham murtad, bolalari ham murtad. Imom bilgan emas, ogohlantirilgan emas. Muslima opamiz Alloh rahmat qilsin deb janozani o'qiganlar. Imom o'zini vazifasini ado etgan. Men safardan kelganimdan keyin qulog'imga shunday gaplar chalindiki, qoraka bu nima degan gap? Imomlaringiz murtadni bilib turib janozasini o'qidi-ku. Bu gunoh bo'lmaydimi? Degan gaplarni gapirib, imomni nomiga talqinlar bo'ldi. Bechora imomda ayib yo'q, imom bilgan emas. Olib kelib, farzandini murtadligini bilgan, dindan qaytganligini bilgan.
günah kebira qilganligini bilgan ota-ona jamoatdan bunu yashirgan. Hattoki Fotihaga kelayotgan qarindosh urug'lar ham bu narsani bilgan emas. Ota-ona bildirgan emas. Lekin bilgan odamlar bor ekan, buni oldindan sezgan odamlar bor ekan. İmam bechora janozani o'qib bo'lgandan keyin qorakani quloqiga kelib, qoraka, siz kimga janoza o'qidingiz? Bu murtad-ku. Dindan qaytgan, ota-buvasini dinidan qaytgan bir ayolni janozasini o'qidingiz degan gapni gapirgandan keyin odamlar hayron bo'lib qolgan. Endi muhtaram birodarlar, buni hukmi shuki, bilmasdan turib janozani o'qigan bo'lsa, bilmasdan turib odamlar o'sha imomga ixtido qilib janozaga turgan bo'lsa, bular aybdor emas, gunohkor emas. O'qilgan janozadan bunga manfaat yo'q. Qilingan duodan manfaat yo'q. Lekin bilib turib shu narsani, murtadligini bilib turib, o'zga bir dinga kirib ketganligi, adashganligini bilib turib, odamlardan yashirib, imomlarni aldab olib kelib janozani o'qitgan ota-ona gunohkor bo'ladi. Bilgan qo'ni qo'shni gunohkor bo'ladi, qavmi qarindoshlar gunohkor bo'ladi. Lekin imomlar kelib janozani bilmasdan o'qib qo'yganlar bo'ldi. Shuning uchun men sizlardan iltimos qilamanki, ogoh bo'linglar. Mahalla ko'ylarida hozir shunaqalar ko'payib ketdi. O'zga dinga kirayotganlar ko'payib ketdi. O'tgan yili internetda men ma'ruza qilganman. Koreyaga turmushga chiqayotgan ayollarning qismati. Koreyadan kelib mana shu yerda maktablarni ochib, sovchilik qilayotgan, Koreyaga erga berayotgan qizlar, shu dinga odamlarni qizlarimizni aldab kirgizayotgan odamlarning qismati, hattoki o'lganda eri kelib shifoxonadan olib ketmagandan keyin o'sha yerda rusmi bilan olovda yoqamiz deb turganda Marg'inonlik bir ayolni o'zbeklarimiz yuvib, kafanlab, endi kim biladi, murtadmi, o'zga dinga o'tganmi? Lekin shuni ko'mganlarini yig'lab internetda gapirgan odamlarni Muslima ayollarimiz aldanib ketib, o'zga dinlarga o'tib, murtad bo'lib, o'zga din vakillari bilan mana shunaqangi falokatlarga uchraganligini internetda ma'ruza qilganmiz. Shu qizning dugonalari mana oldimga kelishdi. Ya'ni tibbiyot oliygohida birga o'qiganmiz. 2002 yili Kares odam, ya'ni Kares Koreyski Glazny Center degan joy, ko'z markazi ekan. Bir odam Igor Ivanovich degan keres odam bize bilan suhbat qildi. Meni ham suhbatim bo'lgan deyapti o'sha qiz. Sen diningdan qaytasanmi? Islomni noto'g'riligini bilasanmi? Bu soxta dinligini bilasanmi? Noto'g'ri yo'lda yurganligingni bilasanmi deb menga savol beryapti. Men o'qishga, ishga kiraman deb keldim. Bu narsani meni e'tiqodimga nima aloqasi bor? Nimaga meni dinimni yerga urasiz? Nimaga meni dinimni botil deyapsiz? İşin kerak emas menga deb chiqib ketdim deydi. Mana shunaqa qilib odamlarni da'vat qilib, ishga olib, qo'liga pul berib, kerak bo'lsa kasal bo'lsa kasalingni tuzatamiz, yordam bo'lsa yordam beramiz. Yozlarda pioner lagerlarni tashkil qilib, tog'larda so'lim joylarni olib, bolalarni ham shu yo'lga da'vat qilayotganlar bor ekan. Shuning uchun men iltimos qilyapman, 28 avgust kuni bizning mahallamizda bo'lgan shu masjidimizda o'qilgan janozadan biz afsuslanamiz. Lekin sizlar ham ko'zingizni ochinglar. Agar mahalla ko'ylaringizda shunaqa odamlar bo'lsa, haqiqatdan ham bilsanglar, haqiqatni bekitmanglar. Imom bechora qattan bilsin. O'zini ota-onasi, qarindoshlardan bekitgan bu narsani. Fotihaga kelgan odamlar hayron bo'lgan. Hattoki qarindoshlar xatm Qur'on bag'ishlaganlar bo'pti, lekin bunga xatm Qur'on bag'ishlanmaydi. Janozada qilingan duodan ham manfaat yo'q, foyda yo'q. Mana shu narsa 28 avgust kuni peshin namozidan keyin shu masjidda bo'pti. Men buni rasman mana jamoatda oldida gapiryapman. Ota-onasini ham quloqiga yetar bu gap. Men ota-onani ayblab biron bir narsa demoqchi emasman, lekin bilib turib shu narsani haqdan bekitganlari uchun hali Allohning oldida ham buni javobi bor.